boyunca gaplaşamız bugün. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli obunachilarimiz. Albatta Otabek Ulatov akademiyasida o'qish uchun tashrif buyurishingiz mumkin va bizda o'qish 2 million 500 ming so'm etib belgilandi. Agarda mablag'ingiz mavjud bo'lmasa, Anor Bank sizga beminnat mablag'ni beradi, ya'ni 2 million 500 ming so'm miqdorida. Va ko'plab savollar bo'ldi. Bizlar qanday qilib shu mablag'ni qabul qilsak, olsak bo'ladi o'qish uchun degan savollar bo'ldi. Va bizga Anor Bank xodimi Nigoraxon bizga savollarimizga javob beradilar. Assalomu alaykum. Demak, birinchi savolimiz, qanday hujjatlar taqdim etiladi bu mablag'ni olish uchun? Mijozlaringiz uchun faqatgina pasport ma'lumotlari kerak bo'ladi, xolos. Va ularda savollar bo'lsa, qanday qaysi raqamlarga telefon qilib yoki bog'lanishadi? Mijozlaringiz faqatgina 1290 raqamli qisqa raqamga telefon qilib, hamma ma'lumotlarga javobini olishi mumkin. Ya'ni agarda savollaringiz bo'lsa, qisqa raqam 1290 ga telefon qilib, albatta xohlagan savolingizni javob olishingiz mumkin. Demak, oxirgi savolimiz, qaysi viloyatlarda Anor Bank qabulxonasi mavjud? Hozirgi kunda Farg'ona, Andijon, Namangan, Jizzax va Samarqand viloyatlarida bizning tayanch punktlarimiz ishlamoqda. Hozirgi kunda 1 oyda davomida Urganch, Navoiy, Guliston, Termiz, Buxoro, Qarshi va Nukus shaharlarida faol ishlashni boshlaymiz. Demak, shu shaharlarda bemalol borib, tashrif buyurib olishingiz mumkin. Agarda yana bir savolimiz bor, ya'ni Sohrob akaga. Sohrob aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ketingiz mablag'ni ya'ni qanday shaklda ular qabul qilishadi? Qisqacha qilib aytganda, bank tomonidan ajratilgan sizga mablag'ni mana bu plastik kartada xodimlarimiz aytgan manzilingizga qisqa vaqt davomida yetkazib berishadi. Albatta biz hamkorlarimizni tezkorlikka chorlaymiz. Akademiyamiz tez kunda ochiladi, Anor Bank sizlar bilan.